Navoiy viloyati respublikamizning eng katta viloyati ekanligini bilasizmi? Ushbu viloyat 1982-yil 20-aprelda Buxoro va qisman Samarqand viloyatlari hududlaridan tashkil etilgan. Maydoni 111 000 kvadrat kilometr. G'arbda Qoraqalpog'iston, shimol va sharqda Qozog'iston Respublikasi, sharqda Jizzax, janubiy sharqda Samarqand, janubda Qashqadaryo va Buxoro viloyatlari bilan chegaralangan. Aholisi qariyb 1 million 75 300 kishini tashkil etmoqda. Navoiy haqida fakt yozib qoldiring. Viloyat hududiy jihatdan 11 ga, ya'ni 8 ta tuman va 3 ta shaharga bo'linadi. Tumanlar: Konimex, Navbahor, Karmana, Murota, Tomdi, Uchquduq, Xatirchi va Qiziltepa tumanlari. Shaharlar: G'ozg'on, Zarafshon va viloyat markazi Navoiy shahri. Agar sizni shu kabi ma'lumotlar qiziqtirsa, kanalga obuna bo'ling. Siz qayerdansiz?